Assalomu alaykum, men Chorshanbi Vahabibak, kafolat ta'lim zamonaviy kasblar o'quv markazi dizayneri. Bugun sizlar bilan Illustrator dasturida tulki shaklimizni uchburchaklar yordamida chizishni o'rganamiz. Demak, ishni boshladik. Birinchi, har doim Illustratorda rasm chizishimizdan oldin yoki biror ishni bajarishimizdan oldin bizga u joydan siljib ketmasligi uchun uni bloklab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun nima qilamiz? O'ng tomonda Proports, Layers, Libraries bo'limlari bor. Agar bu bo'limlar bo'lmasa, mana bu Window bo'limidan tanlab ish stoliga chiqarib olsalaring bo'ladi. Layer bo'limida qarasak, ko'zni rasmi, keyin mana shu dokumentimizni joylashgan joy turadi. O'shanga qarasak, bitta strelka bor yonida. O'sha strelkani bossak, pastidagi mana bu rasmimizni layer chiqadi, image bo'lib. Bu rasmimizni bloklab olishimiz uchun mana bu ko'zni oldidagi kvadratga bitta nuqta bosib olamiz. Bu bloklanadi. Endi buni ishlatgan jarayonimizni joydan siljib ketmasligini ta'minlaydi. Demak, ishni boshladik. Pen tool'ni olamiz. Birinchi, mana bu tulkimizni quloq qismidan boshlaymiz. Bitta nuqta qo'yib olamiz va ikkinchi nuqtani o'rtacha uzoqlikda joylashtirib olamiz. Uchinchi nuqtani mana shu o'rtarog'idan qo'yib olsak, keyin oxirgisini mana bu uchinchi nuqtani qo'yib bo'lganimizdan keyin birinchi nuqta qo'ygan joyimizga bitta anchor pushti yozuv bo'lib chiqadi. O'sha ustiga bitta bossak, o'sha joyda belgilanish tugaydi. Endi mana bu yerda chap tomonga qarasak, instrumentlar bor. Instrumentlarimiz bor, to'g'rimi? O'sha instrumentlarimizning pastida fill va stroke qismlari bor. Bu hozir fill qismida turibdi, ya'ni filmni mana shu chizgan shaklimizni ichi ma'lum bir rangga ega bo'ladi. Astrokka qo'ysak, faqat mana shu chizgan shaklimizni atrofidagi chiziqlargina ko'rinadi. Ichini bemalol ko'rib, rangini tanlab olsak bo'ladi. Mana shunday mana bu yerda mana shu fill va strokning tepasida strelka bor. O'sha strelkani bossak, fillga yoki strokka o'zgartiradi yoki klavishdagi X harfini bossak ham bo'ladi. Shift X. Demak, stroke o'tkazib olamiz. Mana bu yerda eyedrop tool'imiz bor, instrumentimiz bor. Pen. Demak, mana shu uchburchakni ichidan, ya'ni qaysi tomonda ko'proq rangi turgan bo'lsa, o'sha tomondan bo'limning rangini tanlab olamiz. Masalan, ana bu rangni. Bu instrument nima qiladi? Любой joyimizga mana shu rasmdan xohlagan joyimizga bossak, o'sha joydan rang olib, mana shu shaklimizni bo'yab beradi. Mana bu yerdan fill qismidan o'tib, buni tanlab o'tishimiz kerak bo'lmaydi. Bizga qulay ishlaydi. Demak, mana shuni belgilab olamiz. Ikkinchi, mana bu tomonni chizish uchun esa yoki mana bu tomondan boshlaymiz. Mana bunday shaklda chizib olsak bo'ladi. Fill'dan stroke o'tkazib olamiz. Yana mana bu eyedrop tool orqali rang olamiz. Yana pen tool'ni tanlaymiz. Mana shu eng uchidan uchburchaklar bir-biriga tutashib ketishi kerak bo'ladi. Mana shunday shaklda chizib davom ettiramiz. Mana bunday holatda bitta bossak uchib ketadi. O'shani nima qilishimiz kerak? Shiftni bosib turamiz. Bu birinchi yo'li, ikkinchi yo'li o'sha joydan boshlanadi. Ya'ni hozir o'sha joydan boshlamaymiz. Bu qanday bo'ladi? Mana bu yon tomondagi ikkinchi nuqta qo'yiladigan joydan boshlab ketsak bo'ladi. O'shanda uchib ketmaydi. Pentulni olamiz, shiftni bosib turib, bitta nuqta qo'yib olamiz. Ikkinchi nuqtani mana bu
tulkimizni chetidan olib ketamiz mana shu qismni. 3-chi nuqta. Klavishdagi inni bossak, o'zi avtomatikki airdrop butulga aylanadi. Yana pentunni burchaklarni juda katta qilmaymiz, chunki bachkanaroq chiqishi mumkin. Yana bu yerda ahamiyat beradigan yana bir narsa bor. Bir-biriga o'xshash ranglarni tanlasak ham uncha chiroyli chiqmaydi. Shuning uchun agar mana bu strokka o'tkazib rang olayotganimizda shunga o'xshash rang chiqib qolsa, atroflardan, yon atrofdan boshqa rang qidirib ko'rishimiz kerak. Bu hozir qilayotgan dizayn desak yoki rasm desak ko'rinishi juda chiroyli ko'rinishi mumkin, lekin ko'p vaqt talab etadi. Shuning uchun tabiiyroq bo'lamiz. Keyin bu hozir mana bu yerdan strok o'tkazyapmiz. Mana bu airdrop butonni tanlayapmiz. Yana qayta pin butonni tanlayapmiz. O'sha osonroq bo'lishini bitta sposobi bor. Bu qanday? Demak, mana bu hozir agar tissak, mana bu hozir pin butonda turibdi, to'g'rimi? Airdrop butonda turibdi. O'shani pin butonda o'tkazishimiz uchun klaviaturadagi P harfini bossak, mana bu pentulga aylanadi. I harfini bossak, yana pentulga. P harfini bossaman hozir. Shiftni bosib turib, mana bu yerdan chizig'im, o'sha uchburchakni chizib olamanda. Mana bu yerdan strokka o'tkazib, I'ni bitta bossam, mana bu airdrop butonga aylanadi. Yana P'ni bossaman, shiftni bosib turib, mana shuni tarzda davom etaman. O'zingizga bunday qulayroq variantlarni tanlab chizaversalaring bo'ladi. Mana bu uchburchaklar bir-biriga yopishib, ya'ni yonma-yon turishi kerak dedim-ku. Mana bu ikkinchi nuqtani qo'yganimizdan keyin yonma-yon turganini mana bundan bilib olsak bo'ladi. O'zi mana bu yerda to'rtburchak nuqtasi bo'ladi. Mana bunday olib borsak, hech qanday to'rtburchak nuqta chiqmaydi. Ammo bu uchiga olib borsak, e'tibor beradigan bo'lsak, mana to'rtburchak shakl chiqyapti. O'sha to'rtburchakni ustiga bitta bosamiz. Yana mana bu anchor belgisini bilib olsak bo'ladi. I 3-chi nuqtasini qo'yib bo'lganimizdan keyin 1-chi nuqtaga qaytarib o'rib qo'yish esdan chiqmasligi kerak.
mana e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu shakllar bir-biriga ulangan. Hech qaysi bir-birining ustiga chiqib qolmagan yoki ostida qolib ketmagan. Mana shunday tarzda chizib olamiz. Xuddi shu darsligimizni o'zlashtirish uchun Pinterestga kirib olamiz. Pinterestda fokus ili lisa yoki tulki deb poisk bersak, mana shunday rasmlar chiqadi. O'shani xohlaganimizni bittasini tanlaymiz, kopirlash qilib illustratorga tashib olamiz. Illustratorga tashib olganimizdan keyin xuddi shu tartibda uch burchaklar yordamida chizib olamiz va bizga mana bu yerga новый поиск берелик иллюстратор. Mana bunaqa rasmlarni chizish osonroq. Chunki nimaga? Mana bu bitta qismini hozir chizib olsak, xuddi shu qismini olib, kopirovat qilib, bu tomonga o'girib qo'ysak, o'sha shakl chiqib keladi, mana rasmdagi shakl chiqib keladi. Mana dizaynda mana shunaqa shakllar uchun logotip ham kerak bo'ladi. Mana bunaqa logotiplar uchun ham. Hozir biz chizayotgan rasmdan primerni mana shunaqa narsa chiqishi kerak. Biz chizganimizdek burchaklar bir-birining ustiga chiqib ketmagan yoki ostida qolib ketmagan. I bunda e'tibor beradigan bo'lsak, boya aytdim-ku, mana bunaqa rasmlarni chizish oson, chunki bitta yarimini chizib olamiz, keyin shuni kopirlash qilib, bu tomonga o'tkazib olamiz. Mana bunaqa shakllarni ham sinab ko'rishlaring mumkin. Bu hozir darsi o'tilgan rasmni Telegram kanaliga jo'natamiz. O'sha Telegram kanaldan olib o'zlaring shug'ullansalaring bo'ladi yoki mana shu Yandex'dan ham olib darsni o'zlashtirishlaringiz mumkin. Demak, bundagi pravilalar bugun o'rganganlarimiz. Birinchi navbatda Pentool'da ishlashni yaxshiroq, tezroq o'rganishimiz kerak. Ya'ni Pentool'da mana uch burchak qo'yamiz, to'g'rimi? Mana uch burchak. O'sha uch burchakda bitta bossak uchib ketdi. Buning uchun nima qilardik? Shiftni bosib turamiz. I ikkinchi uch burchak chizamiz. Mana bu yerda fill va stroke qismi bor. O'sha yerda o'zgartirib, mana bu yerda eyedrop tool bor. O'sha eyedrop tool'dan rangini olamiz. Demak, biz ishlatganlarimiz Pentool, Pentool yordamida uch burchak, shiftni bosib turib, qo'yib yubormasdan sichqonchani chap tomonini bosib, ikkinchi nuqtani berdan, uchinchi nuqtani berdan va doimgidek to'rtinchi nuqtani birinchi boshlagan joyimizga anchor belgisi chiqquncha yuboramiz. Yomonlan turish kerak. I mana bu yerda fill va stroke. Mana bu yerda rang. Mana shu shakl qaysi rangda bo'lsa, mana shu yerda fill qismi turadi. Keyin pastida mana bu stroke, ya'ni ichki to'rtburchak kvadrati bo'yalmagan, keyin ustidan qizil chiziq bo'ladi.
Tepasidagi strelkani bossak yoki mana shu qizilga bossak, mana stroke o'tadi. O'shanday qilib, mana bu yerda adrop bo'ldi orqali yana rangni bossak bo'ladi. Bugungi o'rganganlarimiz shular. Siz bilan Joshanbi va Habiba bo'ldi. Keyingi darslarimizda ham faol ishtirok etib, o'z ustingizda ishlab, illustrator dasturini biz bilan mukammal o'rganing.